Lopa Zanda Reality Show'si davom etadi. Bugun 2-chi mavsumning 2-chi kuni va ishtirokchimiz Madina xonning mahoratlariga baho beramiz. Faqat sal turib, avval esa Madina xon bilan yaqindan tanishib olamiz. Men ismim Parpiyeva Madina, 1996 yilda tug'ilganman. Tibbiyot kollejini tugatganman. 4 yildan oshiq ishlab, turmushga chiqib, birinchi o'g'lim dekretga chiqib, keyin dekret olib, hozirgi kunda uyda o'tirib daromad olaman. Ya'ni SMM sohasida kompyuterda ishlayman. Sizlar prosmotrlar, layklar, ahvatlar balan bo'lgan taqdirda Instagram hozirgi kunda yangi kurs ishlab chiqqanman. Boshqalarga o'rgatib sotyapman. Boshida menda 2 ta yo'l turdi. 2 pachka pampers 2 oylik chaqaloqqa 1 oyga yetadi. SMM sohasini o'rganish. Ikkalasidan bittasi edi. Nima bo'lsa bo'ldi deb juda ham qo'rqib, lekin Allohga tavakkal qildim. Oxiri nima bo'lsa bo'ldi, mayli dedim-da. Adamizga ham etmasdan shatta borib, shu SMM kursiga pul to'lab qildim, shu 150 mingni o'sha payt 4 yil oldim. Yutug'imning eng kattasi shu 3 xonali uyimiz. Er-xotin 1 yilda 3 xonali uyga pul yig'dik. Yashang Madinaxon, yashang, ishlaringizga rivojlaymiz. Endi sizga 15 daqiqa vaqt va 200 ming so'm pul beramiz va barakali xarid tilaymiz. Assalomu alaykum. Bugun bozor qilish meni galim ekan. 15 daqiqa va 200 ming so'm pul berishdi. Hozir bozor qilib chiqamiz. Tez-tez qilishimiz kerak, ulgurishimiz kerak. Sekundameri yoqib olaman. Mana, vaqt ketdi. 15 daqiqada tez bozor qilib chiqamiz. Ketdik. Bizga steyk uchun go'sht kerak, steykka. Mangacha kesib bera olasizmi? Yechka qilib, 3ga bo'lish kerak, kesib berish kerak. Ilojisi bormi? Bor, bor. Nech pulli bo'yapti buningiz? Ha, oldin narxini gap yana qilaylik. Menga 200 mingni berishgan, yetish kerak. 80 mingni. 80 mingni kema qolgan narsa olamanmi? 70 ming beraman. Keyinchi yana qiyma olishim kerak. 300 gram bering, yetadi. Berilgan pul aniq yetadimi? Yetkazamiz. Nech pul beraman? 90. 90 ming. 110 ming pulimiz qoldi. Sizga ham rahmat. Ham qiyma, ham go'shtni eng yumshoq joydan olishim kerak. U qimmat bo'ladi. Shuning hisobiga go'sht ko'p pulab qo'ydi. Xo'sh, ketdi endi. Sutli mahsulotlar olamiz endi. Xo'sh, 700 gram kerak bizga, 2 ta olamiz. 35 ming bering. Mana. Beting kim qaraydi? Mamma nech puldan? 16 000. 15 000 bo'ladimi? Rahmat. Piniki. Bormi? Kichkinasi bormi? Bor. Nech pul? 20 to'g'ri. 20 000. 20 000. Yaxshigina tortishar ekansiz, a? Qolganiga yetkazish kerak endi. Arzonroq kimlaringiz yo'qmi? 5 ta bering. 7 000 emas, 5 000 bering. 2 million chiqar. Eshitdingizmi? 2 million berish kerak, 2 million. Xo'sh, ketdi. Shokolad olamiz, apelsin olamiz. Yetkazamiz. Menga oddiy shokolad kerak ustiga. Nech pul? 5 ming, mamla 8 ming. Bo'ldi, shu bo'ladi. Kelishtiring, pulim yetmaydi, amaki. 4,5 ming. 4 ming qila qoling, pulim yetmaydi hozir. Hech qancha qolmadi. Yo'q-e. Rahmat. Apelsin olamiz. Bo'ldi, endi ko'katlar tarafga borsak bo'ladi. Yuringlar. Yana bitta eng qiyin narsam yo'q. Eng qiyin qimmat narsam shampinyon olamiz. Mashinadan o'tsak bo'ladi. Nech puldan yong'oqlar? Ko'p ob olmayman. Mana bo'ladi shu. Arzonroq bering, iltimos, pulim kam qoldi. Tekin? Ura, yong'oq tekinga tushdi. Qarang, yer yong'og'ingiz yo'qmi? Shunaqa ozgina yer yong'og'i ham bering. Uni ham tekinga berasizmi? Qo'yil, hatto sovg'a ham qilib yuborishdi. Ha, o'zbegim qo'li ochiqligi-yu, mehmon do'st, mehribonligi bilan boshqachada baribir. Rahmat. Katta rahmat, bozoringizni bersin. Ketdi. Zo'r bo'ldi. Baraka topsinlar. Endi shampinyon olamiz, shampinyon. Shampinyon bormi? Bor. Menga ko'p kerak emas, 4 dona kerak. Nech pul bo'ldi? 10 ming. Rahmat. To'xtaylik, yana narsa olamiz. Hozir 1 minut. Mana, mamni ko'rib qoldim. Nech puldan?
qaysi? 12 ming so'm. Ha, men mengeçi. Mana men bu turishni hech pul. Bu turish 3 ming, ikkitasi 5 ming so'm. Ha, 2 ming beraman. Bering. 5 ming aytibsiz? Nech pul? 35 ming. Bitta bering 8 ming bo'ldi. 8 ming emas, 5 ming bersam maylimi? Bozorimiz zo'r bo'ldi. Endi pomidor olishimiz kerak. Qizingiz nech pul? Qizi 25 ming. Kelishtirasiz, va olaverik. Kelishtirasiz. Ko'p olmayman, yetadi shu to'rtta. Soat bargi kerak bor ekan sizda. Ikkita bering. Chisnogingiz qimmat emasmi? Shularni olsam bo'ldi, boshqa narsa olmayman. Hamma narsani oldingizmi? Yaxshilab tekshiring. Bo'ldim. Shukr. Va nihoyat bozorlik vaqtidan 7 daqiqa o'tib tugatdingiz. Shoshiling, oshxonada qiladigan ishlaringiz hali juda ham ko'p. Bozorligimni hammasini qilib bo'ldim, lekin 7 daqiqa o'tib ketdi. Endi chopib uyga borib, tez-tez tayyorlaymiz. Qani ketdik. Bizga hozir 2 soat vaqt berilgan. 2 soat ichida bizga hamma taomlarimizni bajarib olishimiz kerak. Birinchi bo'lib eng qiyini bu steyk jarayoni. O'zbeklar mehmon kutsa, men hali ko'rmaganman steyk qo'yganini. Lekin men uchun bu yangilik bo'ldi. Bir hisobda mamnun bo'ldim. Go'shtni marinad qilishdan boshlaymiz. Men go'shtni yuvib oldim, taxtakachga qo'yib olib, suvini artib tashlashimiz kerak ekan. Umuman suv bo'lish kerak. Steykka olingan go'shti oxirida bunaqa ortiqcha joyi bo'lar ekan, bunaqa joyi. Men bilan kesib oldim, bular ishlatilmas ekan. Faqat shu lahm joyi ishlatilar ekan. Kim bilan maslahat osh qildingiz sir bo'lmasa? Shahzoda opamdan, mendan yoshlar katta. Kecha so'rab-so'rab keldi. Nima deb o'ylaysiz? O'xshata olasizmi? Shu paytgacha ham hali qilaman degan ishimni qilolmaganim bo'lmagan. Naboda qilolmasam shu birinchisi bo'ladi. Menimcha qilolsam kerak xudo xolasi. Azgina yo'q bo'lish kerak, bundan ko'p bo'lish kerak emas. Ustiga strich qilib oldim. Strich qilib yaxshilab urib chiqamiz. Bu marinovat qilganimizda ich-ichiga o'tishiga yordam beradi. Hozir mana ayollarga lifehack. Urganimizda go'sht hamma joyga sachrab ketadi. Sachramasligi uchun akkuratni bo'lishiga zo'r lifehack. Pishatib kiyib olamiz, chunki go'shti qo'l bilan yaxshilab aralashtiramiz marinad qilganimizda. 3-4 qoshiq yog' solamiz, oddiy yog', soya solamiz. Soya ham 3-4 qoshiq bo'lsa yetadi, buni ko'p kerak emas. Keyin ozgina tuz solamiz, limon solamiz, yarim ta limonni suvga solamiz. Xudo xolasa birinchi marta tayyorlayman, lekin zo'r chiqadi degan umiddaman. Chunki mehr qo'shib tayyorlayman. 2 dona sarimsoq, piyoz yetadi. Mayda qilib olamiz. Sarimsoq piyoz savaldik. Endi buni o'zimiz ziravorlari bor ekan. Simin ekan buni nomi. Yarim qoshiq ko'p kerak emas ekan. Bu ziravorlarni topish juda ham qiyin ekan. Shozdopamdan so'rab bilib oldim. Bo'ldi, hamma narsani soldim. Endi yaxshilab qo'l bilan ichiga kirguncha aralashtirib tashlayman. Nazarimda idish kichiklik qilyapti. Kattaroq idishga soldik. Kichkina idishda sal qiyinroq bo'lar ekan aralashtirish. Endi yana bitta lifehack, zo'r lifehack. Ayniqsa menga o'xshaganlarga uchun, ya'ni 2 soat vaqt berilganda tezroq marinatlash qilishni o'rgataman. Mana qora polietilen selofan. Aytayotgan bo'lishingiz mumkin, nimaga strichdan foydalanmayapti deb. Chunki strich bunda hozir suv bor. Strichda suv chiqib ketadi. Suvi oqib ketadi. O'shaning uchun bu nimasi, buni ishlatamiz. Endi buni muzlatkichga solib qo'yamiz. Buni endi eng oxirida pishiramiz. Chunki bu birinchidan issiq kirish kerak, ikkinchidan o'zini suvini yo'qotib qo'yish kerak emas. Muzlatkichga soldim, faqat pastrog'iga soldim. Sababi muzdek bo'lish kerak emas. Go'sht bilan ishimiz tugadi. Mana endi qo'rma somsamizdan xamirini tayyorlab olamiz. Buni xamiri oddiy somsaga qilingan xamir qilmaydi. Momoqob suv tayyorlab olamiz, unga xamir qo'shamiz. Somsa xamiri tayyor. Endi nimaga tayyorgarlikni boshlaymiz? Endi shirinligimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib, eksib pishirib olamiz. Tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz.
tuxumning sarig'i aralashib ketsa nima bo'ladi? Ko'tarilmaydi, sarig'i tushmasligi kerak. Shakar bilan o'z ko'pirtirib olamiz. Boya bozordan nima olish istan chiqdi deganda, shakar olish istan chiqdi. O'zimdan qo'shdim 200 gram shakar. Uydan tuz, ziravorlar, soya uydan ishlatdim, asal, mayonez ishlatdim, yog' ham ishlatdim. Sababi kam-kam 1 qoshiq, 2 qoshiq, 1 qoshiq, 2 qoshiq, nar bo'lsa 3-4 qoshiq bilan olib o'tirsam umuman pul yetmasdi. Tayyor bo'ldi. Bu juda zo'r ko'pirtirib beradi. Mikser bor. Lekin mikser bunaqa ko'pirtirib bermaydi. Ko'rasizlar? Adirganimizda mana tushib ketish kerak emas. Xullas bu kerak narsa. Endi shakar solib, yaxshilab buni yana ko'pirtiramiz. Sekin-sekin solamiz shakarni. Shakar sovuldi, endi sarig'ini bitta-bitta solib aralashtiramiz. Bo'ldi, endi un solamiz. Unni iloji boricha elak qilib solinglar. Unni ham azgina-azginadan solib aralashtirib olamiz. Pasayib ketmasligi uchun. Namuncha qovog'ingizni solib olmasangiz, shunaqa odatim bor-da. Agar bir narsa ishqotganda berilib ketsam, qo'mray olib qilaman. Qavartma. Sosek ham bo'ladi, somasek ham bo'ladi. Lekin sosek ishib chiqishi kafolatlanadi. Shuncha salamiz. Bo'ldi, endi qolipga solib pishirishga qo'yamiz. Qolipimizni yog'lab olinglar, pishib qolmasligi uchun. Xudo xolasa, kekschon, biskvitchon, biskvit xon ko'tarilib chiqasangiz mumkin. Bo'ldi, buni pishirgan qo'yib yuboramiz. Tayyor. 35-40 daqiqada xudo xolasa pishib chiqadi. Navbat shirinligini kremini tayyorlab olamiz. Bu qaymoqni men hozir yarmini ishlataman. Shakar bilan yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Qaymoqqa mikser ko'pirtirib beradi, lekin tuxumni ko'pirtirib bera olmaydi. Ko'pirtirib oldik, azgina-azgina shakar solib ko'pirtiramiz. Shakar ko'p solmaymiz, chunki quyultirilgan sut ham solamiz. Quyultirilgan sutni solamiz va Mavuz kakaoni yoqtirmayman, shuncha e'tibor bergan bo'lsanglar agar. Keksga men kakao solmadim, chunki men yoqtirmayman. Bilmadim, balki shogirdga o'zgartiribsan deyishlari mumkin. Men o'zim maza qilib yoqtirib yeydigan qilib qilaman. Ko'p solmayman, shunday ham rang uchun solamiz. Shirinligimizni kremi tayyor. Muzlatkichga solib qo'yamiz. Salatimizni boshlaymiz. Pomidorlarni to'g'rab olamiz. Salat bariga. Bu ham katta-katta to'g'riladi, kichkina qilib olamiz. Salatlari lekin menga yoqdi. Kam xarj ekan. Shunisi menga rosa yoqdi. Mana bilan tayyor qilib oldik. Endi limonni sharbatini siqishimiz qoldi. Uni mehmonlar kelganda qilamiz. Sababi suv chiqib ketishi mumkin, ezilib. Mana endi fitaki, buni to'g'rab olamiz. Buni chiroyli qotganimizda stolga qo'yishimizdan oldin har bitta idishga bitta-bitta ustidan qo'yamiz salatimizga. Hozir buni bu yoqqa solamiz. Bunga apelsin to'g'rashimiz kerak. Apelsinni ham to'g'rab alohida idishga qo'yib turamiz. Salatimiz tayyor. Faqatgina bezatishimiz qoldi. Uni mehmonlarimiz kelganda tortishdan oldin bezatib qo'yamiz. Endi navbat somsamizga. Hech narsa esingizdan chiqmadimi? Adashmasam, gaz pechida shirinlik bor edi. Somsa zo'r chiqdi. Va keksi ko'p kuydirib yuborganman. Shirisi zo'r chiqdi. Xudoga shukr. Xamirimizni tayyorlab oldim. Yoyib, ichiga margarin surib, dumaloq qilib, sindirib, kesib tayyor qilib oldim. Endi hozir bular turib turadi. Ko'p emas, faqat hozir tez-tez piyozimizni to'g'rab, ozgina pishirib olamiz piyoz bilan qiymani. Birinchi bo'lib qiymani qovuramiz tuz bilan, keyin piyozni ham qo'shamiz. Azgina yog' solamiz, sababi xamirimiz ham yog'li, bu ham yog'li bo'lib ketsa me'da yetib qoladi. Endi tuz ham solamiz. Go'shimiz pishmasidan tuz solsak, maza yaxshi chiqadi. Endi piyozni solamiz. Bu qovuriladi. Endi dimlanib turadi.
Üstünü yapıp dümləb qoyamız. Vaxtımız az günə qaldı. Mehmanlarımız yolga çıxışdı. Endi stekkəm qorganı qoyuramız. Hazır endi somsalarımızdan xamırlarını yoyub aləmiz. İlacı var ki, ortasını yoymayınız, fakat çekkesini yoyamız. Şimdi tez-tez stekimizin üstüge kaylasını kıvalamıza. Somsalarımızı qovurib oldik. Voyla. Şampinyonlarımızı qovurib olamiz. Salatımızga endi navbat. Salatga limon suvini siqib, aralashtirib, idishlarga solib, bezatish ishlarini boshlaymiz. Mehmonlarimiz ham birin-ketin kelishyapti. Menimcha, salatda eng muhimini unutdingiz. Asal esdan chiqdi. Asal birinchi marta solishim davomida. Xudo xolasi zo'r chiqadi. Endi apelsinlarimizni qo'yib chiqamiz. Endi qaymoq solamiz. Endi shirinligimizni tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib nonlarni chop chiqamiz. Endi krem solamiz. Kremimiz zo'r chiqdi, lekin marojnoy krem bo'lib chiqdi. Endi shokoladni glazyuri qo'yamiz ustidan. Shu bilan oshxonadagi ishlarimiz tugadi. Endi mehmonlar kutgan chiqsak bo'ladi. Assalomu alaykum, sevimli kanalning sevimli muxlislari. Siz bilan Olov pazanda loyihasining 2-chi mavsumida ko'rishib turibmiz. Bugun 2-chi mavsum, 2-chi ishtirokchimiz Madina xonim xonadonlarida sizlar jonlar bilan birgalikda mehmondamiz. Assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi? Rahmat. O'zingiz qiynalib qolmadingizmi? Madina ulgurdingizmi? Harakat qildim. Vaqt yetarli bo'ldimi? Ham pishirish jarayonida, ham shu bilan birgalikda bozorga xarajat yetarli. Pulcha. Jumbitlik. Nimadir bor? Harakat qildim, yomon bo'lgani yo'q. Juda yaxshi. Menimcha, aynan bugungi son alman etdi deysiz, eng zo'r son bo'ladi. Shunaqa bo'lishi kerak edi. Bizning esim sohamizda ham siz qiziq odam bo'lsangizgina sizga boshqalar qaraydi. Kim retsiya bu bo'yicha edi? Mani. Qiynalib qolmadingizmi? Qo'ymadim. Endi o'rgandim. Birinchi marta. Menimcha endi ko'rasizlar-da. Qarang, loyihani yaxshi tomoni ham shuda. Insonda qo'rquv bo'ladi, lekin ana shu qo'rquv bahonasi sabab yangilik bo'ladi. Haqiqatan katta yangilik bo'ldi men uchun. Ana endi shogirdimiz qanchalik chiroyli tayyorlabdi-la, bilib olamiz birgalikda. Birinchisiga bizda prinsipga salat top qiramiz. Salat. Juda yaxshi.
Merhamet Madina. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Zor saat buldu manımca. Görünüşü yapıyor. Vitaminlarga boy bo'lgan mana mahsulotlarni ichida ko'ryapmiz, sabzavotlarni, mana hattoki xotira uchun yong'oq. Ajoyib. Kimdir yoqtiradi, kimdir yoqtirmaydi. Xohlasa bemalol tanovul qilishi mumkin. Xohlasa shundoq olib, uyga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi, lekin yeyman. Yoqimli ishtaham. Ta'm juda ham ajoyib chiqibdi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Qalay qizlar? Juda ham mazali. Ajoyib chiqibdi. Men uchun yengillik bo'ldi. Men kutganimdek chiqqan, lekin men aytgan retseptlarim bo'yicha sal nimadirlar qolib ketgan. Salatlariga gap yo'q. Qoyil qoldim. Juda ham ajoyib chiqdi. O'zi unaqa salatlarni yemasdim, to'g'risini qiziqib yeb ko'rdim, menga yoqdi. Apelsinni o'zini yedim. Keyin o'sha yemadim. Salatimiz juda ham yaxshi. Parhezbob yoqdi. Bugungi mavzuimiz ajoyib. Aynan sizga tegishli bo'lgan mavzu. Uyda o'tirib, ko'chaga chiqmasdan farzandlar tarbiyasi bilan band bo'lib, hamma narsaga ulgurgan holatda qanday daromad topish mumkin? Ha, tushunganingizmi? Aynan shu haqida bo'ladi suhbatimiz va sizning ishtirokingiz biz uchun juda ham muhim. Hozircha sizga ruxsat. Yaqinda ishla, ha? Rahmat. Qovurilgan somsa. Hali yeb ko'rmaganman shaxsan o'zim. Shahzodaning retsepti bo'yicha bugun tayyorlanyapti salatlarimiz ham. Mana shunaqa ajoyib antiqa qovurma somsa. Qovurilgan somsa yoki qovurma somsa? Qovurma somsa. Ana endi totib ko'ramizmi? Ko'katlari ham bor ekan ichida. Aynan o'sha bahoriy taom bo'pti. Issiq yegulikda chiga pomidor solishlar kerak edi. Xamirlari juda ham mazali bo'pti, lekin sizlari ham juda joyida. Men o'zim qilardim uni, uni nomi sirli somsa deb atalardi. Somsani ichiga o'zi qiyma, pomidor, pishloq qo'shilishi kerak edi. O'shanda juda ham ajoyib bo'lardi. Buni shunda ham ajoyib chiqibdi. Yeb ko'rmaganman, buni yeb ko'rdim. Menga yoqdi. Suvli bo'lgan. Xamirlari ham yaxshi chiqqan, uni ozgina kuyib ketgan. Mazasi yaxshi edi. Qovurilgan somsa, mazasi zo'r, sochini chiqqan, yoqdi. Shahzoda bizda 3-chi retsept bo'yicha nima topshirgandingiz? 3-chi retseptim bo'yicha issiq ovqatga steyk. Steyk. Nimaga ruxsat bormi? Kelamasdi. Bo'ldi, uzoq kuttirib qo'ymaysiz degan umiddamiz. Bugungi mavzumizni aytib o'tdim. Uyda o'tirgan holatda qanday daromad topish mumkin? Hozir umuman ayollarimiz har birta sohada, jabhada juda ham faol. Hamma turmush o'rtoqlari ham xohlamaydi ayolini ko'chaga chiqib ishlashini. Lekin ana shunday vaziyatda shunaqa ayollarimiz borki, o'sha vaziyatdan ham juda ham bir uddabrolik bilan chiqib ketishadi. O'ziga ishlatishga kerakli bo'lgan xarajatini, mablag'ini o'zi topadi. Masalan, bizda ham xuddi shunaqa. Mani xo'jayinimlar ham shu ishlashimga ruxsat bermaydilar. Men ham harakat qilaman. Masalan, mana ovqat qilishlarni yaxshi ko'rganim uchun uyda o'tirib, buyurtmalarni pishirib, egalariga berib, shunaqa qilib ozgina o'zimga o'zim ishlatishim uchun daromad yig'sa bo'ladi. Qanaqa boshlangan? Qarindoshlarga, yaqinlarga, qo'shnilarga? Qarindoshlardan boshlangan. Birinchi bo'lib, ya'ni o'zimni o'stirish uchun yana o'quv kurslariga ham bordim. Faqatgina shirinlik uchun emasdi, taomlar uchun ham o'rganib, o'qib, o'stirish harakat qilaman. Yana kelajakda xudo xohlasa professional darajada o'rganish niyatim bor. Niyatlaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz va sizning yoningizda o'tirgan chiroylikgina bo'lib quloq tutib o'tirgan Kamolaxonning fikrini eshitmoqchimiz. Internet do'konida onlayn tarzda kosmetik vositalari bilan shug'ullanaman. Ularni mijozga yetkazib berish, ularni ko'yiniga qarab tushuntirib, ularga yoqqan holatda yetkazib beramiz. Demak, nafaqat siz savdosi bilan, balki o'sha tushuntirish ishlarini ham olib borar ekansiz. Juda ham yaxshi. Mani oilam, ota-onam va qaynona qaynotam, xo'jayinim ham hech qachon qarshilik bildirishmagan. Bu sizning baxtingiz. Bu meni baxtim, chunki ular menga hech qachon qarshilik bildirishmagan, lekin hamma erkaklar ham ayollarini salonga borishiga ruxsat bermaydi. Shuning uchun salonga emas, shu uyda qilsangiz boramiz degan fikrlar ko'p bo'ladi. Juda yaxshi. Hali kelgan joydan suhbatni davom ettiramiz. Bu yerda mana taomimiz tayyor bo'ldi. Madinaxonni qo'llari og'rib qolmasin. Marhamat. Xushvaqt bo'ling. Thank you.
Alıyla yakımlı iştahı. Peki yap gördüm. Şimdi bilmedim. Başkalık yoktu mu yok mu? Sal bala özüm yoktu. Böyle 3 tane, 4 tane zor çıktı. 2 tane sal mı? 2 tane mi? 3 tane sal mı? Doğru çıkıp kaldı. Goşu marinovkasını güdeyem yakışı. Maramı da yıkıptılı. Goşları güdeyem yumuşak. Fakat üstüdeki soğusudaki kaymağı az yine kuyulup kaptı. Kana kadar başkaca kaymağı koyuyken bu sene kere kaymağını yiyem turu kop. Menge yok diyor, lakin şorra tüyüldü. Kattıklık var, kesilişte az yine kaynaldım. Normal sesi yakışı. Menge şuna kadar cahı çöp koyamı, başka kızlık güdeyem yoktu. Menge kattımra cahı çöp koyamı buluşu mümkün de tuzu pasra koyam. Az yine yedim de kini yormadım. Steak yakışıkken, lakin üstüde koyulgen kaymağı ve kuzu korun kıyamdı. Şu kuzu korun çorakma. Göğüş katta robosa kere, lakin güde yakışı pişirgen. Pişirişi zor. Yani, yumuşağım katta gandı. Üçüntür bir olmayayım ben onu. Lakin tamamen birbirine kırışmayayım. Bana steak niyem tatıp gördük. Ana endi navbat. Şirinlik ya. Özler yok şey. Yapamın kızları. Kattı kattı. Ne oldu pürüyle? Hazır şirinlik. Hop olalım. Kutluyu bilen kutu atadılar. Şirinlik. Bana sorup kaldılar. Mahliyo. Uyuda oturup. Köçeye çıkmazsan. Qanday qilib daromad topsa bo'lar ekan, ha? Nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda bu narsa juda ham rivojlanib ketgan. Shaxsan o'zim qilmayman, lekin bilaman shunaqa qiladigan insonlar. Do'stlaringiz bor, dugonalaringiz bor. Kiyim-kechak bilan shug'ullanishadi, internet orqali pishiruvlar bilan, qanaqadir sovg'alar yasab turib. Qo'l mehnati bilan yasalgan. Qo'l mehnati bilan shunaqa ishlaydigan odamlarni taniyman. Men shaxsan o'zim qilmayman. Hozircha qilmaysiz? Yo'q. Turmushga chiqqaningizdan keyin balki o'shanaqa vaziyatga tushib qolsangiz kerak. O'ylab ko'rmadingizmi? Agar mabodo mana shunday vaziyatga tushib qolsam, nima bilan shug'ullanar ekanman degan joylar bo'lsa kerak. O'zim soham uyimda qilaveraman, o'ylayman. Shunaqa deb o'ylayman. Mabodo ruxsat berishmay qolsa. Juda ham yaxshi. Umuman ayol kishini har bitta barmog'i hunar. Agar xohlasak, o'zimizda xohish bo'lsa, uyda o'tirib ham ko'chaga chiqmagan holatda daromad topsak bo'ladi. Bo'ladi. Pazandalik bilan shug'ullangan holatda yoki uyda o'tirib sochlarni chiroyli turmaklar qilib qo'ysak ham qo'ni-qo'shnilarimiz uchun qulay bo'ladi, to'g'rimi? Uzoqqa borib o'tirishmaydi, kattaroq mablag' sarflab o'tirishmaydi. Uyda o'tirgan holatda daromad qilsak bo'ladi. Hozir esa Madina rostdan pul yetdimi yoki qo'shdingizmi? Yetdi desak ham bo'ladi. Ko'rinishlari ja boshqacha. Buni yeymizmi, tomosha qilamizmi? Shirinlikning nomi Snickersli Trifle. Qanchalik qila oldim yo'q, baho berasizlar deb. Qattan bugun bizni lol qoldiryapsiz. Qani yoqimli ishtaha. Eng yoqqani bu shirinlik bo'ldi. Demaydigan ham tiymaydi. Ham mazali, ham yoqimli. Juda ham shirin edi. Juda ham yoqdi shirinlik. Unaqa shirinlik yeb ko'rmaganman. Shirinlikka gap bo'lishi mumkin emas. Shirinlik juda ham zo'r chiqqan. Menga yoqdi. Bugungi oladigan retseptlarim bu shirinlik bo'ldi. Shirinlikda biskvitini shokoladli qiling deb, kakao solyan deb aytgan edim. Shokoladli kakaoli biskvit bo'lishi kerak edi. Lekin mazasi zo'r chiqibdi. Shirinlikim zo'r bo'ldi. Hali meni qo'limdan hech kimnaqa shirinlik yemagan. Birinchi bo'lib uydagilarimga pishirib beraman. Juda ham yoqadi. Ijtimoiy tarmoqlar juda ham keng rivojlangan va bu tarmoqlarda ish faoliyati olib boradigan insonlar bor va ularning o'z nomlari bor. Bu borada biz albatta Madinadan ham o'z fikrlarini eshitib olamiz. Hozir nafaqat men uyda o'tirgan bolali ayollar ham yaxshi daromad topsa bo'ladi. Masalan, men ham xuddi shunaqa uyda o'tirib SMM sohasida ishlayman. Buni negizida ham baribir kechagi mavzu yotadi-da. Aytganimizda ayol kishining tarbiyasi, uni qanaqa siz o'zingizni jufti halolingizgami, qaynona qaynotangizgami, ota-onangizgami tushuntirishni bilishingiz kerak-da. Tushuntira olsangiz, amalda ham isbotlay olsangiz, ular sizga ishonishni boshlaydi. Bitta odam sizni qo'llab-quvvatlasa ham marra sizniki. Bugungi kunimiz ham juda ham chiroyli o'tdi. Shahzodaxon, sizga alohida rahmat mana shunday noodatiy retseptlar uchun va mana shu retseptlarni juda ham bir chiroyli qilib, bor mahoratini ishlatib, mehrlarini baxshida qilib shunday dasturxonga chiroyli taomlar tortganingiz uchun sizga alohida rahmat, Madina. Bugungi taassurotlarim baribir o'ylaganimdek bo'ldi. Chunki mana shu ko'rsatuvga chiqayotganimdan beri
shunaqangi bo'lish kerak, hammani esda qolishim kerak deb aytdim de. Haqiqatda shunaqa bo'ldi. Ommal sistemada 8 baho qo'ydim. Ularga 7 baho qo'yaman, sababi menga qovurma somsalari bilan steyk yoqmadi. Balandroq bal qo'yardim. Salat hisobiga pastroq qo'yaman, xafa bo'lmang Madina opa. 5 baho qo'yaman. Ha, 7 baho qo'ydim. Pazandachilikdan baribir sustroligim menga pand berdi. O'rganishim kerak, hali yoshman, bemalol xudo xolasa o'rganib olaman. Bu narsa menga zo'r imkoniyat bo'ldi. Masalan, masteyk umuman pishirib ko'rmaganman. Pishirgan pirojniyni ham umuman pishirib ko'rmaganman. Bu menga juda ham katta imkoniyat berdi. O'zimga qo'ygan bahoyim bilmadim. 4 10 balli sistemada 4. Ertaga kim xonadoniga yo'l olaman shunda? Mahliyoxonni. Demakki, kim retsepti bo'yicha bo'ladi? Madinaxon. Juda yaxshi. Xolis qiynalmaysiz. Bugun esa siz bilan xayrlashamiz. Xayrlashdan oldin demakki, intilsak hamma narsaga erishishimiz mumkin. Intilganga tole yor shundoq ekan, orzu qilishdan, umid qilishdan, intilishdan aslo charchamang. Eng yaxshi tilaklarimiz siz uchun sevimlilarimiz. Hozircha xayr, salomat bo'ling.